的。امیدخان امیدخان امیدخان حاضر نمه دیسیز سو سو بری bir bandana birovga muhtoj qilmasin ekan Assalomu alaykum oyi Oy bolam Keldin mi? Yaxşı okup keldin mi bana? Ha, zerikmeye oturup siz mi? Yok, rahmat, rahmat. Boğunlarınız, sürekleriniz ağır mı yaptı mı? Endi. Ağır yaptı bana mı makli? Oye, ha? Doğrularınızı vakti de çi yapsız mı? İçtim, içtim bana, içtim. Shuhratjon, ertalab aka sizga ish buyurib ketgandilar. Hovlidagi o'tinlarni boshqa tarafga taxlab qo'yar ekansiz. Tushundingizmi? Turing. Xo'p bola. Mayli oyi. Mayli barqo. Mana suv. Oturuslama ana canısı. Hakikaten yap doğruyken. Adam küçükten, tarvuz koçarıştan başka. Ha? Boşlar izi. Böyle vapsız. Çerçedim dadası. Kum boyu intinmesem, rozgar işler yetmegendi. Yo'g'i oyjonga ham qarashim kerak. Yana kamiga hatto kesatovlarni ko'rsangiz edi. Mayli. Oyjon kam endi qarachilikdi. Yotib siqilib ketganlardan alamni kimdan olarlar? Mandan olarlar deb faqat. Hozir yonlarga kirib birog'iz qattiqroq gapirib qo'ysammikin? Yo'q, o'tiring. Yo'q. Siz. Undan ko'ra ukingizga sal nasihat qilib ko'ring. Ha, o'qishdan kelgach sal bo'lsa ham uy ro'zg'or ishlariga qarashib olsin. Ja bo'lmasa oyjonga qarashsin. Hamma ish o'zimga qolib ketdi-yu. Hozir qattilar.
Ağcan xona dele, o kez bilmeyin ben, yürgendir xoğuludu. Yaxşı bub qaldınız mı ayı? Rahmat, yaxşı bub qaldım. Özünün okuşların yaxşı mı bala? Yaxşı rahmat ayı. Bugün ana dili dersimizden inşa yazdık. İnşa. Beş baha aldım. Ustazım maqtadılar. Bereket ol. İnşa'yın ne doğrusu da yazdın bala? Bu mening onam. Bereket topgin bolaginam ana xudo xolasa ilmli, bilimli bo'p. Martabang ulug' bo'p ketadi xudo xolasa. Rahmat. Yaxshi o'qigan. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum oyi. Yaxshi o'tiribsizmi oyi? Ancha tuzingmisiz? Rahmat, rahmat. O'zing yaxshi ishlab keldingmi? Rahmat, rahmat. Şükürcan ki... Labda ya ki? Ders ögegenden ki, sen ortalarım bile santralar yürüyorum aslında. Üge etturak kegen. Hobbola. Kirliğine karışken. Oyumge kara. Hobbola de. Oğlum. Sen benden havatırlanma. Haması yakşı. Elin nam yakşı kara yaptı. Ukağını korup durup sen bana. Mehribon. Hammasi yaxshi. Baraka topishsin. Endi aytaman-da ona. Dorilaringiz bormi? Tugasa ayting. Xo'p. Mayli, men shu yerdaman ona. Xo'p, bo'pti, bo'pti bola. Mirzo bo'lsin. Rahmat. Oyijon, hali tuzalib ketasiz. O'zim sizni katta doktorlarga olib boraman. Ular sizni davolaydi. Ko'rmaganda bo'lib ketasiz, oyi. To'ylarimni ko'rasiz. Nabiralar ko'rasiz. Aytganing kesin bana. Aytganing kesin. Umida? Lambay. Ro'zg'orda nima kamchiliklar bor? Kamchilik tiqilayotibdi. Har doimgidek. Guruchchi yog'i tek ko'rinib qolgan. Xolodilnikni muzlatgichga otsiz, sichqon osilayotibdi. Oxirgi sichqon. Oxirgi sichqon. Shuning uchun aytganda, ro'zg'or. Ro'zg'or to'ldiramiz, to'ldiramiz. Bu sizning vazifangiz. Vazifamizni juda yaxshi bilaman. Mana plastikni olgindi. Bugungi o'sha ro'zg'ordagi kamchiliklarni qilib to'ldirib qo'ying. To'ldirib qo'ying. Undan keyin oyimga dorilar o'zing olib kelgin. Men bugun chunki ishdan sal kechroq qaytaman. Kechroq qaytaman. Shunga dorilar esdan chiqmasin, ro'zg'orlarni qilginda. Kartani kodini aytasiz? Kartani 3-3 yetdi. Balkim 4 ta yetdi deb. Bilasan. Mayli. Yaxshi boring. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Bo'pti. Dorisdan chiqmasin. Chiqmaydi. Ko'ningiz to'q bo'lsin, boravering. Ko'nglim to'q. Assalomu alaykum, sizning yaxshimisiz? Mana bu ro'yxatdagi dorilar narxini ko'rib bering. Yonimda pulim kamroq edi-da. Qancha bo'lar ekan? Sizning obshiy dorilaringiz 3700 bo'lar ekan. Voy bu. Salkam 4 million, namuncha qimmat. Bu dorilarimiz chetdan keltirilgan, shuncha qimmat. Tushunarli. Beraymi?
Mayli, o'ylab ko'raman. Rahmat. Bitta ko'yli ober desam, nuqul pulim yo'q, pulim yo'q deydi. Mana pulni qayoqqa sarflar ekan? Havayam yaxshi bo'pti ya bolam. Ha, yaxshi. Keling. Asta o'tiring. O'tirib turing, oyi. Ha. Oye, issiqqina choy. İçib oling. Rahmat, balam. Umringda baraka top. Rahmat. Oye, men mashg'ulotlarimga kechikmay bora qolay. Mayli. Xo'p bo'ladi, oye. Mayli, bora qolaman. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Tezda qaytaman. Xo'p. Vaqtli kelgin. Assalomu alaykum oyijon. Voy, keling bolam. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, rahmat. Yaxshi. Keling. Oyijon, bir ish qilib qo'ydim. O'g'lingiz oyimga aytma degandi. Baribir bu ish qilmasam bo'lmasdi. Nima ekan? Tinchlikmi bolam? O'g'lingizni kimdandir ozroq qarzi bor ekan. Oyligini olib tiladi, o'shanga berib yubordilar. O'g'lingiz qarzga yozib tur degandilar, endi xabaringiz bor, qarzga hech kim dorixonada tekinga dori bermaydi. Mana men bilani oldim. Shunga kamera oldim. Bu oyda 3ta 4ta dorizni ichmay tursangiz bo'larmikan? Voy. Bolam, xijolat tortmang. O'zi dori ichaverib, ichaverib ichlarim ham achishib ketdi. Bosh og'rig'i bilan haligi oyog'imga surkaydigan malhammi? Nima? Maz, maz deydimi? Olib keldim mana. Voy, rahmat, bo'ldi, shu yetarli bolam. Hech ham xijolat bo'lmang. Faqat o'g'lingizga aytmay qo'ya qoling. Bilib qolsalar, meni qo'yidilar. Qarzga berishganda olib kelardim. Xafa bo'lmang. Yo'q, yo'q. Aytmayman bolam. Xavotir olmang. Mayli, men ichkariga kiraman. Rahmat sizga. Mayli. Rahmat. U onasi bo'lsa, men xotinimman. Demak, erimni topganda meni ham haqqim bor. Shu paytgacha dorilarni o'zim olib kelsam bo'larkan. Bu dardi bedava. Erimi topgan sovrar ekan-di. Bu bizning sirimiz bo'lib qoladi.
maza qildi. Umida. Oma, kunam rosa qizidimi? Chilla-chillaligini qilatdi. Qorong'i tushib qoldi-yami? Hali ham issiq. Qarashim, qarashi to'g'ri bo'lyaptimi? Qarab turgimi umida? Ha, to'g'ri. Bitta bor ekan. Ha, bunaqa havoda. Soya salqin joylarga borib sayr qilsang mazida. Afsuski, buni iloji yo'q. Nimaga iloji bo'lmasa-ki? Mana men ham tatliga chiqdim. Xohlasang dala hovliga boramiz. Boramiz dala hovliga. Ha, borsak boraveramiz. Lekin oyijonni qayoqqa qo'yamiz? Orqalab ketamiz. Oyijonni mulla akamnikiga bir ikki haftaga olib qo'ysak nima deysiz? Axir oyijon ham ularning onalari-ku. O'ylab gapiryapsam, bo'lmaydi. Undan ko'ra ke bormay qo'ya qolaylik. Bormak. Tavba qildim. O'zingiz aytasiz, o'zingiz qaytasiz. Ha, shunaqa. Bo'pti. Men borib ovqat qilay. Azgina vaqtingga hammalarning qorningni ochib qolar. Shunaqa. Och qornim, tinch quloqim. Shunaqa. Ol. Endi shuni ko'rib turibdi. Osh bo'lsin. Osh bo'lsin. Endi shuni ko'rib turibman. Juda shirin ekan-da. Assalomu alaykum. Va alaykum. Tinchlikmi? Kayfiyating yo'q. Shifoxonaga borgandim. Miyamda dog' bormish. Nima dog'? Ne kadar olacak? Kendi dog. Şifakarlar olsun da diş yaptı. Doğanlanmasam bu masmış. Çünkü o can minsiz kıynalıp kalasılamdı böyle yapma. Bir iki hafta olsunum ki de yaşayıp dursayız nima deysiz. O can? Yapmayalım bana. Meni olib borib tashlar. Kelinni davolatgandan keyin kelaman xudo xohlasa. Oyjon, unda kiyimlaringizni yig'ishtirib o'raymi? Yig'ishtiraman hozir o'zim. Yo'q, men o'zim yig'ishtiraman, o'tir o'ray. Oyjon. Yaxshi bo'ldi, mayli. Nesi yaxshi ko'raman uni? Meni olib borib tashlagin bora. Shu bahona akangni ham ko'rib kelaman. Ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Kelin sog'ayib ketsin. Keyin yana olib kelasan, xo'p. Yo'q demagin bola. Yaxshi ko'raman bolagini. Akam bir kunda qaytib qolar, ha, xudo xolasa. Xudo xolasa shu hafta qaytadilar. Oyjonimga nima qildi? Oyjonim ancha davr vazlari yo'q. Dori-darmonlar beryapmiz. Hamma xavarab doktorlar xavarab turibdi. Endi sal vazlari yo'q. Kechadan beri shu akaning uyiga olib bor, akaning uyiga olib bor. Devorlarimni sog'indim. 5-6 kun ashida bir sal ko'ylimni yozib kelay dedi. Yo'q deya olmadim. Endi sizlarga aytib ham qo'ymadim. Olib kelaverdim endi onajonim shuni ko'ngillari kuzatdilar. Toppa to'g'ri qilibsiz. Hech ham xijolat bo'lmaydi. Tanjodinglar, sog' bo'lsin, ilohim. Qani? Oyjon? Oyjon. Choqoling endi. Choqo qizim. Keling, asta sekin, ha? Avval birinchi oyog'ingizni, ha? Keling, keling. Yaxshimisiz? Keling, oyjon. Ko'rishdik endi. O'zim oyjonimdan. Qani o'sha? Bu oyjoning o'sha. Ha, asta sekin bo'ling. Siz kimsiz? İhtiyot bo'lib boring, qo'rqmang. Men ham ozgina ishlarim bor. Bo'pti. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Salomat bo'ling. Yuring, oyijon. Ha, sekin, sekin. Bolam, mashinani ehtiyot bo'lib haydab ketgina. Bo'pti, oyijon. Xo'p. Xudoga topshirdim bolam. Rahmat, bo'pti.
Onajon, sizni juda sog'indim. Men ham sog'indim bola. Bo'ylaring cho'zilib, katta qiz bo'lib ketibsan. Oyjon, qani endi bir pas yon boshlang. Bo'lmasa belingiz toliqib qoladi. Qani buni istasang, bor qizim. Dasturxonlarni yig'ib olgin. Keling. Joylaringizni o'rlab qo'ying. Sekin. Ha, mana. Keling, poypoqlaringiz ham yechib qo'ying. Xo'p, xo'p oyjon. O'g'lingiz safardan endinga yo'lga chiqar ekan. Kelganingizni eshitib juda ham xursand bo'lib ketdilar. Hali zamon qo'ng'iroq qilib beraman, gaplashasiz, xo'pmi? Sizlarni ham qiynab qo'yadigan bo'ldim-da, kelin. Shu dardni berdi-da. Shu ham qiyinchilik bo'ptimi, oyijon? Aslo xafa bo'lmang. Hali hammasi o'tib ketadi. Qarab turing, ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Faqat xafa bo'lmang. Aks holda qon bosimingiz oshib ketadi. Dard ustiga dard orttirib nima qilasiz? Yaxshisi biroz dam olib turing. Men xos kelaman. Xo'pmi? Xo'p, mayli. Assalomu alaykum, qo'shnijon. Assalomu alaykum, Ranoxon. Tinchlikmi? Yaxshimisiz? Oyijonimni bir ko'rib qo'ysiz dedim. Sal mazalari bo'lmay turibdi. Yon qo'shnim Karima xolani ham mazasi bo'lmagan ekan. Tez yordam chaqirishgan ekan. Ungacha o'zim bir holatlarini tekshirib ko'ray deb o'tgan edim. Muolajalar qilib qo'ydim. Qo'shnijon, yaxshi ham siz borsiz. Yuring bo'lmasa bir ko'rasizmi? Yura qoling. Tinchlikmi, yaxshilarmi? Sal mazalari yo'q, oyijonimni siz ko'rib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Xolajon, boshlaringiz og'riyaptimi? Yo'q. Davolanib keldim. Oyoqlaringizda ham og'riqlar bormi? Davolandim. Qani tepaga qarangchi. Yaxshi. Onaxon, ko'rikdan o'tmasalar bo'lmaydi. Ertaga albatta shifokor ko'rigiga olib boringlar. Umringizdan baraka toping qizim. Rahmat. Siz yotib damingizni olavering. Xo'p, oyijon. Siz yota qoling. Men hozir kelaman, xo'pmi? Qizim, ota-onangizni tanimasligingiz, mehribonlik uyida o'sganingiz men uchun hech qizig'i yo'q. O'g'lim sizga ko'ngil qo'ygan ekan. Demak, siz yomon qiz emassiz. Shuning uchun hech qachon tushkunlikka tushmang. Yerga qarab o'tirmang. Boshingizni ko'taring, bolam. Bundan buyon oilam, onam, qarindosh urug'im bor deb hisoblab yuring. Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Rahmat, bolam. Umringizdan baraka toping, qizim. Voy, qo'shnijon, o'tirmadingiz-da? Rahmat, boshqa safar. Rahmat, kelganingiz uchun. Qo'shnijon, hali qaynonangiz oldida gapira olmadim. Ahvollari juda ham yomon. Bunday kamqonlik bilan shu yoshda qanaqa yuribdilar, ha?
ham oyoq og'rig'i, ham kamqonlik, anemiyani ko'tara olmaydilar. İlacı bo'lsa zudlik bilan shifokorga ko'rsatinglar. Dadasi kelsalar albatta aytaman. Xudo xohlasa ertaga kelib qoladilar. İltimos, tezroq olib borib shifokor ko'rigidan o'tkazinglar. Albatta, kechiktirmasdan olib boramiz. Shunaq qiling. Vaqtingizni ayamasdan qo'shni jon chiqqaningiz uchun rahmat sizga. Nimaga rahmat deysiz? Onaxon tuzalib ketsalar bo'ldi. Assalomu alaykum kelinoyi. Va alaykum assalom. Oyim ko'rinmaydilar. Katta ikingizga ketdilar. Menga bu haqida aytmagan edilar-ku. Namuncha vahima qilasiz? O'lgan-yu, tirik. Kelinoyi, siz qarimaysiz. O'lmaysiz. Kasal ham bo'lmaysiz. O'zingizni rohatingizda o'ylab kasal odamni o'rnidan qo'zg'atishga uyalmadingizmi? Og'zim bor deb har qanaqa gapni gapiraverasanmi? Siz ilonsiz, kelinoyi. Aslida onamni siz qaritdingiz. Siz kasal qildingiz. O'sh Shuhrat. Tilingni tiyib ol. Kelinoyiga gap qaytarmagin. Aka, siz xotiningizni yonini olguncha borib onamni olib kelib qo'ying. Bu bola. Biroz aqib qo'yaman seni. Bor. Shuhrat, oldimdan ketgin. Jonuka borgin. Sizga ukezi tarbiyasi buzilib ketdi desam, umuman qulosaman deysmanga. Mana oqibat. Na sizni, na meni hurmat qiladi. Hammasiga o'sha onangiz sababchi. Erka toyim, kulcha toyim deb erkalatib mana boshimizga chiqazib yubordilar. E bo'ldi qiyin. E bo'ldi yig'lama deyapman. Shuhrat! O'sh Shuhrat! Alo. Yep, zo'r bo'pti-da. Aha. Yaxshi mi? Bo'ldi. Hozir o'zim yetib boraman. Hozir bir pasda boraman. Yetib boraman. Hop, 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 hop. Ha, mulla akamlar telefon qildilarmi? Xudoga shukr, umida. Onajonim, ahvoli yaxshi ekan. Doktorlar ham yaxshi qarabdi. Endi sen kirib hali pulni olib chiqqin. Akam bechara hamma xarajatlarni o'zi qildi. Men ham qarab turmayman, bor olib chiqqin. Hammasini olib chiqaver, ha? Borgin. U pulni hech ham sizga bermayman. Shu madam. U pulni men sizga bermayman. Nega bermaysan? O'zini joyi bor ishlatadi. O'zi men nega sendan so'rashim kerak? Raqib o't. Topa. Bular o'zi oilaviy kasal. O kasalni bahona qilib yotib olgan. O'zi otdi, balo urmaydi. Menga qarang. Nima? O'lib ketadigan odamga shuncha pulni nima kerak bor sarflash? Barek. Ona bola meni boshim yedi.
Şuhracığım ki. Bu işlere morakayını boştu. Kelineğine anca mazası yok. Bu keserli gücü de kemden kem çürerken adam vardı. Aslısı ki, atraftaki vakiler unutup bu iş başlıyor ki. Şimdi bunge bir morge tinçli güzel bırakıyor. Baş miye kısmındaki şu normalin bir itle bularken de miye faaliyetini umumun özgatır olarken de neşin için başım kaptı. Ake, cerrahlık yolu bilen opta işlese bulmaz mı ki? Bulmaz eken de ülke, şimdi vakti içeriye ben doğru darmanla bilen tohtat bir şu mümkün eken. Şimdi şu yan bırakken deyin de Şükrat ülke. En yamanı hesap kalış kabiliyetini yokatırken. Şu keserliğini rövajlanıp gitmesi için bana şu doğru darmanla verip dururlarken de hoş et. Sıkılmıyorsun ya ki. Hala hem nasıl yapsın bu kitabı? Ake, aitkence boya kilin oyum darvazadan köçeye çıkıp gitken idiler. Gittir ağa etmeysem ki, ben çıkmaya gindi geldim mi? Senga aytgandim-ku ko'chaga chiqmagin deb. Men ko'chadan tashqariga chiqmadim, darvozani oldiga boruvdim. Ko'chaga chiqib ketdimmi? Umida, yur. Senga aytgandim-ku. Ko'chaga chiqib ketdimmi? Ha, yur. Uyimiz qayerda? Mana bu yerga keldik, yur. Yur. Qani kechir. Kel. Sizning uyingizmi? Sen gayet durdun, bana kilidi gibi müzik. Vay keliler. Selamun aleyküm bana. Ay şimdi nasıl sikir? Ay canım bile. Ay canım. Hadi çileyim mi? Nerede işte ay canım? Ben bu ayarlı tanımıyım. Odam peshonasidagini ko'rmay iloji yo'q. Bunchayam kechirimlisiz, onajon. Alloh kechirimlilarni yaxshi ko'radi, bolam.
kızım. Bana korasız. Hala hamması yakşı boladı bana. Hiç nama kurma gönde bu kitasız bana gibi. Derdini bir gen şifasını yan bir adam. Uksuma gitti. Ayca. Ayca. Beni geçireyim. Yıkılmaz. Geçireyim ben.